Yo'q, shunday mashina Range Roverda ko'tiga chiqibdi dabba. Oho, mashinada erkagi mana shu bo'ladi-da. Menga qara, izzat, soat. Bu o'tda ham yonmaydi, suvda ham cho'kmaydi. Ozroq zavod qilsang o'zi ham yonmaydi. Malchat, Hurmat qayerga ketgan ko'rinmayapti. Hurmat, Hurmat dada. Ey, ayollarga o'xshab, ang saqich chaynamada qayerga ketgan? Tez gapir. Короче, dada, bitta ayol bilan yuribdi. Nima, bilmasam uni ayol issiq sovuq qilganmi? Короче, ayol bilan yuribdi. Ya qanday kazzol? Hozir aytmasam gazimizni beradi-ku. Stop, stop. Menga qara, soat vaqtida aytilgan gap kazzollik hisoblanmaydi. Ana kelayotgan dabba shumi? Ha, ana Gentrada kelyapti. Dada, Gazni bering dada. Menga qara, fil, qayda yuribsan? Bor ukangning oldiga, tez-tez. Cho'chqaday bo'lib semirgan qara. Yo, menga qarang, checha, nima qilasiz bizni o'g'ilchalarni boshini aylantirib, ha? Senga kerakmi shu pazor, ha? Hamma joy pazor bo'lib ketdi. Birinchidan sen menga zavidovать qilma. Ikkinchidan o'zbekcha gapir, ana zavidov, pavid degan so'zni gapirma, tushunmayman. Matematika qilmayli, 1 2. Men senga aytdim, aytma. Yo'q, qani aytmayman, qani aytay, pazor bo'lib ketaydi. Konkretно kazzobsizlar. Hozir shu deb Nimaga gazimizni Mana nima bo'ldi? Mana. Hozir kelsin, aytaman. Yo'tvoyratlar, uchong'an bitta qulog'ing bilan eshit. Tanishinglar, yangi inalaring. Dada, g'alati emasmi? G'alati? Unga mehon g'alati. G'alati, g'alati,